So'zimning oxirida sizlarga bir hikoya aytib bermoqchiman. Aslida bu hikoya uzun bir hikoya, tarixiy bu o'tgan voqea. Buni Alloh umrlarini uzun qilsin. Sayfulloh Nosir domla arab tilidan tarjima qilganlar. O'zim o'qib ta'sirlandim. Bag'dodlik faqihlardan Ahmad ibn Miskin rahimahullohning o'zlarini boshdan kechirgan voqealari. Hikoya o'zimiz yeganimizda baliq chiqmas edi degan uzun bir hikoya. Hikoya mazmuni bevosita mavzuga aloqador. Ahmad ibn Miskin Bag'dodning faqihlaridan birlari aytadilar. Hijriy 219-yilda qashshoq bo'lib qoldim. Hech narsam qolmadi. Quruq otamdan qolgan uyim, ustiga yopilgan taxta, devordagi toshlar, uyda ayolim va bitta farzandim bor. Hech vaqo yo'q. Kun isigandan isiyapti. Qorin g'ulduryapti. Kechasi och bo'lganda odam uyqusi kelmas ekan. Bolam va ayolim qiynalyapti. Sahar turib masjidga, jamoatga chiqdim, otlandim bomdodga. Namozni o'qidik. Namozdan keyin odamlar Allohga yolvorishi, ibodat qilishyapti. Men qayerga borishimni bilmayman. Hech bo'lmasa uyni sotib, boshqa odam bir chog'roq joy olamanda, arzonroq joy olib, qolgan neyimiz endi? Deyapman-u, otamdan qolgan uyni sotishga ko'zim ham qiymayapti. Shu alfozda choshga hovib ketibdi, masjidda o'tirib qoldim. Hech kim yo'q mendan boshqa. Chiqdimda shahar ko'chalaridan ketayotsam, Abu Nasr Sayyodga ko'zim tushib qoldi. Abu Nasr Sayyod baliqchi, ovchi degani, u kishi baliqchi, dengizchi bo'lgan ekanlar. Abu Nasr Sayyodga tanish edik bizlar. Salomlashib, "Ey Abu Nasr, uyimni sotmoqchiman, qiynalib qoldik, ish vaqo yo'q, yegulikka. Uyni sotib pulni olguncha bir oz qarz deb turasmi?" dedim. Abu Nasr chuqur xo'rsindilar va qo'ynilaridan bir tuguncha chiqardilar. "Mana uni olib turing, keyin men uyingizga o'taman yana" dedilar. Tugunchada ikkita non, orasida xolva bor edi. O'sha vaqtda o'sha ikkita non va xolva ko'zimga bir dunyo bo'lib ko'rinardi. Ochlikda nonning eskisi yangisini farqi bo'lmas ekan. Shunda nonga qarab hayron bo'lib tursam, Abu Nasr, "Ha, hayron bo'lib qoldingiz, hayron bo'lmang. Bu shayxning barakasi" dedilar. Aytdimki, "Qaysi shayx, qaysi baraka?" Abu Nasr aytdilarki, "Kecha men ham ochdim. Uyda hech narsam yo'q edi. Shu masjidda devorga suyanib, nima qilishim bilmay o'tirganimda Shayx Bishrul Hofiy o'tib qoldilar." Bishrul Hofiyni endi yaxshi bilasizlar bu kishini. Bishrul Hofiy o'tib qoldi. "Ahvoling qanday?" dedilar menga. Men ahvolimni aytdim. "Allohul musta'an" dedilar. "Allohu musta'an. Alloh yordam beradi" dedilarda, "Yuring, to'ringizni olib" deb suvga ketdik. Daryoga. Ikki rakat namoz o'qib duo qiling. Bismillah deb to'ringizni daryoga oting dedilar Bishrul Hofiy. Men xuddi shunday qilib to'rni daryoga otdim. Bir tortishda katta bir narsa ilindi to'rga. Tortib olishga kuchim yetmadi, shayxni chaqirdim. Ikkovlashib tortib olsak, shu vaqtgacha hayotimda ko'rmagan semiz va katta baliq tushgan ekan. "Bu baliqni sotingda ro'zg'oringizni but qiling" deb shayx xayrlashib ketdilar. Bozorga olib borib ko'p pulga sotdim. Ro'zg'orimni butun qildim. Kechqurun bolalarim bilan uyda ziyofat qildik. Yana ortib qoldi pulimiz ham, narsamiz ham. Shunda shayxni esladim. "Bu kishiga bir nasiba olib boray" dedim-da, mana shu ikkita non orasiga xolva qo'yib, Bishrul Hofiyni uylariga bordim. "Ishini taqillasam kim u?" dedilar. "Abu Nasrman" dedim. "Qo'lingizdagini dahlizga qo'yingda o'zingiz kiring" dedilar. Pal ko'rganlari yo'q ichkarida. Tugunni qo'yib ichkariga kirib, "Hazrat, kecha shunday ish bo'ldi. U baliq butun kamchiligimizni qopladi, ortib ham qoldi. Sizga nasiba olib keldim" dedilar. Shunda Bishrul Hofiy aytdilarki, "Nasibangizni bolalaringizga yediring. Agar biz o'zimizga yedirganimizda edik, o'zimiz yeganimizda edi, baliq chiqmas edi" dedilar. O'sha tugun Hazratga aytgan nasibamiz, "Ana sizga berib turibman" dedilar. Meni hayolim shu bilan band bo'lib qoldi, deyaptilar haligi faqih kishi. Bu gap meni butunlay ilhomlantirib yubordi. Nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmas edi. Tugunni olib uyga ketar ekanman, yo'limdan yo'lda
tilanchilik qilib o'tirgan bir ayol va bir yosh bola chiqdi. Ayol meni ko'rdi, "Ey Sayyidim, bu yetim bola bir necha kundan beri ochmiz. Xudo xayringizni bersin. Bizga yordam qiling." dedi. Bolaga qarasam shunday tikilardiki menga o'sha bolacha mingta zohidning demak xushusi shu bolaning ko'zida jamlangan edi. Balki undan ham ziyod edi. Go'yoki Alloh subhanahu va taolo jannatni shu bola shaklida qo'yib qo'yganu odamlar beparvo yordam bu yoqqa o'tib turishardi. Men ularga qarayapman, uydagi och bolam va xotinimni o'ylayapman. Ko'zimga o'sha ayol va bola, ayolim va bolam bo'lib ko'rindi va tugunni ularga uzatdim. Olib yediring bolangizga. Alloh haqqi boshqa narsam yo'q bo'lganda sizlarga bir uy olib berib joylab qo'ygan bo'lardim, maosh tayin qo'ygan bo'lardim. Dedimda yo'limda davom etdi. U ayol yig'ladi, xursandchilikdan ko'z yoshini oqizib duo qildi. Yo'lda borar ekanman, yana haligi tugun esimdan chiqdi-yu, ayolim va bolam esimga tushdi. Endi nima qilaman? Oxiri bir necha kunlik ochlik sillam qurib, yo'lni chetiga, devor tagiga yonboshlab o'tirib qoldim. Shu holda qolib ketdim, nima qilishni bilmasdan. Lekin butun xayolimda tinmay nafsimizni yedirganimizda baliq chiqmas edi degan gap aylinardi. Shu vaqt xalloslab Abu Nasr Sayyod o'tib qoldi yugurib. "Ey taqsir, nima qilib turibsiz? Yuring uyga. Uyingiz molga to'ldi." dedi. Men hayron bo'lib, "Qayerdan baliq chiqib qoldiki, uyim molga to'ladi? Men sizni uyingizga boraman deb aytgan edim. Borayotsam bozorda bir odam sizni otangizni ismini aytib qidirib yurganini eshitib qoldim. Sizni yaxshi taniganim uchun u odamga tanishtirib, men olib boraman ular uyiga sizni," dedim. Keyin surishtirsam, 30 yil avval otangiz bilan bilan tijorat qilgan ekanlar. Ammo tijoratlari sinib Basrada u kishi Xorasonga ketib qolgan ekanlar. Ammo keyin tijorati rivojlanib, boy bo'lib ketibdi. O'sha omonatlarni, otangizning omonatini qaytaraman deb izlab yurgan ekan shaharda. Uyga bordik. Borsak uy to'la mol, ko'p narsa olib kelibdi haligi odam. Shunda tinma xayolimda nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmas edi degan narsa aylinardi. Chunki o'sha odam o'sha mahalda Abu Nasrga uchramasa bizni topish amr mahol edi. Otam 10 yillab oldin o'lib ketgan, otamni birov taniydigan mashhur odam emas edi. Bizni birov u odamga tavob bera olmas edi. Alloh taolo Abu Nasrni unga yo'liqtiribdi. Men tezda boyib ketdim, haligi narsalarni aylantirdim. Birinchi qilgan ishim haligi ayol bolasiga uy olib berdim va ularga maosh tayinlab qo'ydim. O'zim molni aylantirib katta boy bo'lib ketdim. Tinmay xayr sadaqalar qilardim. Oxiri borib bu qilayotgan sadaqalarimdan xursand bo'lib faxrlanib, go'yoki farishtalarning kitobini to'ldirayotgandek o'zimni his qilardim. Mana shunday his qilardim. Bir kun ajoyib bir tush ko'ribman. Tushimda qiyomat qopganmish. Qiyomat qopgan, ya'ni qiyomat qoyim bo'lgan. Odamlar katta-katta shaklga aylanib qolgan u gunohlarini bir ko'rinishda, bir narsaning ko'rinishda ortqilab hisob-kitob maydoniga ketmoqdilar. Ba'zi odamlar butun shaharga teng keladigan gunohlarni yelkalab olishgan, ba'zilar undan kichikroq. Hisob-kitob boshlangan, navbat menga kelibdi. Taroziga savob amallarim bir tarafga, gunohlar boshqa tarafga qo'yilmoqda. Lekin shuncha qilgan xayr sadaqalarim hech tarozi bosmayapti. Qaysini olmasin, bu riyo uchun qilingan, bu sum'a uchun qilingan, bu ko'z-ko'z qilish uchun qilingan, hokazo bironta xolisi yo'q edi. Men o'zimga o'zim tamom bo'ldim endi. Shuncha xayr sadaqa qilgandim, foydasi bo'lmayapti. Endi tamom bo'ldim, tarozi meni hech kim emasligimni ko'rsatib turardi. Shunda bo'ldimi degan ovoz keldi. Boshqa yoqdan mana unisi qolibdi deb haligi tugunchani taroziga qo'yishdi. Haligi ayol va bolaga bergan tugunchani. Va aytishdiki, "Yarmini Abu Nasrga yozinglar savobim," dedi. Tarozi bir oz bosdi. Men tushkunlikka tushdim. Shuncha qilgan xayr sadaqalarim, uylar olib bergandim, hech narsa bo'lmadi-yu, bu tugunchada nima bo'lardi? Uni yarmi yana Abu Nasrga ketdi. Desam, "Yana bunisi qopti," dedi. Ayolim va bolamni o'sha kunga ochligini qo'yishdi. Shunda tarozi pallasi barobar qoldi.
Menda umid uchqunlari uyg'ona boshladi. Shunda yana bunisi qopti degan ovoz keldi. O'sha kuni tilanchilik qilgan, mendan yordam so'ragan yetim bolaning onasini ko'zdan oqqan yoshlar taroziga qo'yilgan edi. Tarozi bosib ketib, mavj urib, go'yoki to'lqinga aylanganday bo'ldi. To'lqin kattalashib borar, orasidan bir baliq chiqib kelardi. Baliq yaqinlashgan sayin katta bo'lib, oxiri tarozining pallasini bosib ketdi. Shunda qutuldi degan ovoz keldi. Men baqirib uyg'onib ketibman. Qarasam perga botganman, tinmay nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmas edi deb takrorlab yotgan ekanman deb hikoyasini tugatdi muallif qahramonimiz. Ana shunday birodarlar. Agar nafsimizga yedirsak, baliq chiqmaydi. Bu nafs hech qachon to'ymaydi. Ba'zan qilgan ishlarimiz bilan faxrlanib, ujublanib ham qolib ketmaylik. Hali bilmaymizki, u amallarimiz bizdan qabul qilindimi, yo'qmi? Hali bilmaymizki, u amallarimiz xolis bo'lganmi yoki riyo bilan bo'lganmi? Shuning uchun mu'min musulmon banda doim ikkita narsaning orasida bo'ladi. Biri umid, biri qo'rquv. La taqnatu min rahmatillahi. Allohning rahmatidan nomut bo'lmanglar degan Alloh taolo. Xuddi shunday Allohning qahridan ham beparvo bo'lmanglar degan. Doim bir ikkita mana shu bizga qanot bo'lmog'i kerak, birodarlar. Yoki mu'min banda doim ikkita narsaning orasida bo'ladi. Ibn Abdul Bar o'zlarining shukr degan kitoblarini yozadilar. Tobiinlardan faqihligi bilan mashhur bo'lgan Bakr ibn Abdulloh Muzani aytadilar. Bir kun ketayotgan biri hammol yuk ko'tarib, tinmay alhamdulillah astag'firlar deb ketyapti. Boshqa hech narsa demaydi, faqat alhamdulillah astag'firlar deydi. Izdan poylab bordim, bu nimaga faqat bir narsani qaytaryapti deb. Yukini qo'ygach so'radim. Alhamdulillah astag'firlardan boshlansan bilmaysanmi dedim. Bilaman dedi. Ko'p narsani bilaman, Qur'onni ham o'tlaganman dedi. Lekin banda doim shuni ikkita narsaning orasida bo'ladi. Gunohlariga istig'for aytadi, ne'matlarga esa hamd aytadi. Men ham shunday qilyapman. Gunohlarimga istig'for aytayapman, ne'matlarga esa hamd aytayapman. Shunda Bakr ibn Abdulloh Muzani aytdilarki, Hammol Bakrdan ko'ra faqihroq ekan dedi. Shunday. Alloh subhanahu va taolo bizlarni mana shu imtihon dunyosida, imtihon arqonida o'zining g'aybiy bir madadi bilan qo'llab-quvvatlagan bo'lsinki, imtihonlar doim og'ir bo'ladi. Biz maktabda imtihon topshirganimizda ham imtihon yengil bo'lmas edi. Oddiy maktab imtihonlari. Keyin bilsak, u yengil bo'lar ekan u maktab imtihoni. O'sha mahalda bizga og'ir bo'lardi. Keyin madrasada o'qidik, imtihonlari og'ir bo'lardi. Keyin bilsak, yengil ekan ular. Keyin ma'hadda o'qidik, imtihonlari og'ir bo'lardi. Tinmay o'qirdik, harakat qilardik, terlanardik, hayajonga bosardik, duo qilardik, bir amallab o'tib olardik. Keyin bilsak, ma'hadda imtihonlari ham oson bo'lar ekan. Imtihonlar kelganda og'ir bo'ladi, o'tganda oson bo'ladi. Kimlarga? Imtihondan o'tganlarga oson bo'ladi. Alloh taolo bizga og'ir bo'lib keladigan imtihonlarni oson o'tkazib yuborish baxtini nasib aylasin.